Aytibdilar, assalomu alaykum domla, bitta savolim bor edi. Biz bozorda savdo qilamiz. Xaridor biror narsa so'rasa, o'zimizda yo'q bo'lsa, hozir deb qo'shnidan olib, ustiga foyda qo'yib sotamiz. Shu ishimiz to'g'rimi? Harom yo makruh emasmi? Iltimos batafsil tushuntirib bersangiz, oldindan rahmat. Alloh ikki dinar saodatini bersin debdilar. Xo'p, bunga o'xshagan savdo turlarini payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan qilingan rivoyatlarda man qilingan bir qancha rivoyat yo'nalishlari, tariqalari bor. O'sha tariqalardan bittasida Hakim ibn Hizom radhiyallohu anhu, ya'ni sahobalardan zot Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning oldilariga kelib xuddi shu ma'noda savol beradilar. Hakim ibn Hizom radhiyallohu anhu. Qo'limga avvalo qalay bo'lmasa. Xo'p. Hakim ibn Hizom radhiyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning oldilariga kelib, "Ey Allohning rasuli, bozorda ba'zi odamlar men bizdan narsa kelib so'raydi. Bizi o'zimizda bo'lmaydi, boshqa odamdan olib kelib, unga sotamiz. Ustiga pul qo'yamiz" degan ma'noda so'raganlarida Rasululloh sollallohu alayhi va sallam "La tabi' ma laysa 'indak" deganlar. Ya'ni o'zingni qo'lingda bo'lmagan narsani sotma deganlar. Mana shu hadis bor. Yana boshqa bir hadis bor. Bu hadisni Imom Termiziy, Abu Dovudlar rivoyat qilishgan. Imom Termiziy sahih ham deganlar. Hadisni boshqa bir tariqalarida nahan nabi sallallohu alayhi va sallam an bay'in mala yamlik yoki mala tumlak yoki mala yamliku. Mulk qilib olmagan narsani sotishdan qaytarganlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Demak, savdo turlaridan biri sotadigan savdoyingizni o'zingiz mulk qilib olgan bo'lishingiz kerak. O'sha mulk qilib olishlik kalimasini fuqaholar bir qancha ta'rif qilganlar. Bu degani qodir bo'lishligi kerak. O'zini mulki bo'lsa-da o'zi qodir bo'lish kerak. Masalan, qochib ketgan sigiringiz bor. Qochib ketgan bilmaysiz. Ushlashingiz hali dargumon. Yo'q, qidirib yuribsiz. O'sha qochib ketgan sigirimni senga sotdim desangiz, savdo bo'lmaydi. Botil aqdomi bo'ladi, savdo buziladi. Xuddi shun singari bu mana bizni savdogarlarimizni orasida ham savdo ilmini o'rganib, buni taqvosiga, ibodatiga topayotgan pulini halol bo'lishligiga harakat qilayotgan birodarlarimiz ko'p. Shu narsani so'rayotgan birodarga ham Alloh ajr bersin. Bu Malikada misol uchun boshqa joylarda telefon sotadiganlarda ko'p uchraydi. Bir kishi kelib telefon bormi desa, bor deydi, o'zida bo'lmaydi, qo'shnidan olib chiqadi. Olib chiqib, ustiga $5, $10 qilib sotib oladi. Mana shu savdoning turidan zohir, hadisning zohiriga ko'ra Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaytaryapti. Buni qanday qilib to'g'rilashimiz mumkin? Qanday qilib bu muammodan yechib chiqib ketishi mumkin? Deyarli hammada shunaqa-ku, hamma telefonchi bir-birini taniydi. Hamma telefonchilar kimda qanaqa mol borligini biladi. Buni qanaqa yechamiz desa, buni yechimi har bitta odam kimdan mol olib sotayotgan bo'lsa, o'sha odamga o'zini vakil qilib qo'ysin. U odam aytsinchi, "Menda masalan iPhone 10 bor. Menda misol uchun Mi falon telefonim bor. 20 ta qoldi, 30 ta qoldi menda bor. Sen sot, senga narxi falon puldan. Undan yuqorisi senga" deb qo'ysa, u buni vakili bo'ladi. Vakil bo'lib klient topadi, xaridor topadi. Xaridorga aytadiki, "Men olib kelib beraman" deydi, o'zini vakilligini narigi do'kon egasiga taklif qiladi va undan molni olib, ustiga 5 so'm qo'yib, bunga sotsa joiz bo'ladi. Lekin kelgan xaridorga o'zida bo'lmagan narsani bor deb, u bilan savdoni kelishib, ustiga $5-10 qo'yib, borib boshqa joydan olib kelib sotadigan bo'lsa, bu botil savdo bo'ladi. Shuning uchun avvalo savdoni hamma shubhadan xoli qilishlik uchun siz o'zingizni pulingizga qo'shni do'kondan telefonnimi boshqa narsani savdo qilib sotib olishingiz kerak. Birinchi yo'li shu.
savdo qilib sotib olasiz. Keyin kelgan xaridorga kelish sotaverasiz. Xohlang ustiga 10 so'm qo'ying, xohlang 20 so'm qo'ying. Olmay ketsa haqqi bor. Telefon sizda qolib ketadi o'zingizning qo'lingizda. Hech zararni men kirmayin degan savdogarlarda shunaqa tushuncha bo'ladi. Umuman zararga kirmay, nima? Xaridor kelsa, falon narxni aytadi, olib keladi, sotilmasa egasiga qaytib beradi, sotilmadi deb. Sotilsa foyda qiladi, sotilmasa zarar qilmaydi. Ya'ni risk yo'q. Bu shubhali. Yo sotib olishingiz kerak yoki unga vakil bo'lishingiz kerak. Vakil bo'lib, o'shani vakolati yuzasidan olgan narsangizni sotishingiz kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan qilingan rivoyat, Hakim ibn Hizomning rivoyatlari radhiyallohu anhu, la tabi' ma laysa indak dedilar. O'zingda bo'lmagan, qo'lingda bo'lmagan narsani sotmagin dedilar. Savdo qilmagin dedilar. Bu qo'lingda bo'lmadi degan narsa qodir bo'lmaganing, mulk qilib olmaganing, o'zingga ega bo'lmagan narsangni sotishing joiz emas degan ma'noni ifoda qiladi. Mana shu o'rinda savdogarlarimizni savdo yo'nalishidagi ilmni o'rganishlari farzi ayin hisoblanishini ham aytib ketishimiz kerak. Savdogar odam qilayotgan savdosining halol harom masalalarini albatta o'zlashtirish kerak. Kimdir bilib qo'yib, bu odam o'ynab yuraverishligi to'g'ri emas. Chunki savdo juda nozik kasb hisoblanadi. Bilmagan odam savdo ichida riboning bir qancha turlari, botil savdoning bir qancha turlari, fosid savdoning bir qancha turlariga tushib qolishi mumkin. Uning oqibatida topayotgan mulkiga shubha aralashib qilayotgan ishlari shubhaga kirib qolishi mumkin. Savol so'ragan birodarimizga men ikkita yo'lni aytdim. Bittasi qo'shni do'kondan sotib olib, keyin savdo qilishingiz kerak. Sotib olishingiz kerak oldin, siz o'zingizni mulkingiz qilib olish kerak. Bo'lmasa qo'shni do'kondagi odamga vakil bo'lishingiz kerak. Uni vakili, un bilan oldindan kelishib shartnoma tuzib olishingiz kerak. Keyin uni mulkidan olib chiqib, vakillikda olib borib sotishingiz kerak. Bu joyda har xil holatlar bor. Vakil yo'lda molni yo'qotib qo'ysa nima bo'ladi? O'zini xohishsiz yo'qolib qoldi. Nima bo'ladi? Kim u molni to'laydi? Olayotgan anaqa xaridor molda ayb ko'rib qoldi. Ayb kimda sodir bo'ldi? Vakilda sodir bo'ldimi? Oldingi mulk egasida sodir bo'ldimi? Mulkni olayotgandami? Mana bunga o'xshagan ko'p muammolar shariatni qo'ygan qonun qoidalari asosida yechiladi. Agar qonun qoidalariga amal qilinmasa, bu muammolarning orqasidan qarzdorlik, turli xil muammolar yuzaga keladi. O'shalarni shariat oldini oladi. Shariatning savdo borasidagi taklif qilgan narsalari nizoni oldini oladi. Nizoni oldini olishlik uchun shariat asoslarini o'rtaga qo'yadi. Ya'ni o'zingda bo'lmagan narsani sotma degani ertaga janjal chiqishi mumkin. Bo'ldi. iPhone bor, olib kelib beraman sizga, narxi qancha, faloncha. Pulini olib olgan, yugurib borib, narigi do'konga borib gaplashsa, olib olgan pulidan 10 so'm qimmat. Kelib yana 10 so'm qimmat aytadi, bu janjal boshlaydi. Hozir aytayotding, qani lafzing deydi. Bunga o'xshagan holatlar ko'p. Shuning uchun shariat o'zining qo'lida bo'lmagan narsani savdosidan qaytargan. Ilmini o'rganish kerak, ulamolardan so'rash kerak va savdoingizni halol yo'nalishini bilib olib, o'sha asosda savdo qilishingiz kerak.